Demak, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, futbolsevar do'stlar. Har doimgidek O'zbekiston, Osiyo va dunyoda ro'y berayotgan eng qiziqarli va muhim xabarlar bilan Zafar Bimronbek kanali o'z ishini boshlaydi. Xabaringiz bor, biroz tanaffusdan so'ng siz qadrli obunachilar e'tiboriga eng muhim va ajoyib xabarlarni saralab bugun havola etamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling, like tugmachasini bosib, albatta izohlar bo'limi katta ochiq bo'ladi. Bemalol fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. O'tgan safarga qo'ygan video roligimizda juda ko'p futbol muxlislari bizga chiroyli fikrlarini yozib qoldirishdi. O'zbekistondan eng qizig'i, qadrli do'stlar, bizni Markaziy Osiyodan qo'shni qordosh aka-ukalarimiz, xususan Qirg'iziston, Tojikiston va Qozog'istondan bizni qo'llab-quvvatlab, bizni xabarlarimizni ma'qul ko'rib tomosha qilishar ekan, fikrlarni yozishibdi. Barchangizga rahmat, barchangizni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Joninglar sog' bo'lsin. Nasib etsa, Jahon chempionati 2026 da ham qo'shni mamlakatlardan bizni vatandoshlarimiz O'zbekiston milliy terma jamoasini bizni aka-ukalarimiz qo'llab-quvvatlashadi, xususan Markaziy Osiyodan ham. Xo'sh, qadrli do'stlar, bugungi xabarlarimiz nimalardan iborat? Bugun albatta O'zbekiston terma jamoasi Osiyo va o'zbek futbolidagi ajoyib xabarlarni jaydari o'zbekcha gapirib beraman. Albatta, yana bir marta eslatib o'taman, sizga futbol qiziq bo'lsa, Zafar Bimronbek kanaliga obuna bo'ling. Voqealar rivojini biz bilan kuzating. Darvoqe, qadrli do'stlar, qanaqadir xatolarim, kamchiliklarim nutqimda yoki tashqi qiyofamda bo'lsa, buning uchun uzr so'rayman. Beayb Parvardigor hammaga ham birdek yoqishni iloji yo'q. Tirik jon borki, albatta xato qilamiz. Buning uchun sizlardan uzr so'rayman. Tayyor bo'lsangiz boshladik. Avvalambor, qadrli do'stlar, O'zbekiston milliy terma jamoasini kuni kecha juda chiroyli o'yin o'tkazib, g'alaba qozongani bilan barcha futbol muxlislarini va O'zbekiston terma jamoasini qo'llab-quvvatlab turgan qo'shni davlatdagi futbol ixlosmandlarini ham tabriklaymiz. O'zbekiston terma jamoasi Gabon termasini chiroyli hisobda 3-1 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Albatta, o'tgan safargi roligimda aytgandim, bu imtihon oldi konsultatsiya bo'ladi, imtihonga tayyorlov bo'ladi. Chunki xabaringiz bor, 3 oydan keyin mundialga jo'nab ketamiz. Mundial oldi bizga mana shunday o'yinlar, rasmiy tayyorgarliklar albatta kerak. Fabio Cannavaro intervyular beryapti terma jamoalar haqida. Hozir Cannavaro oldida Jahon chempionatiga borishi mumkin bo'lgan 55 nafar futbolchini nomzodi borligini o'sha italiyalik mutaxassis terma jamoamiz ustozi Fabio Cannavaro aytib o'tdi. Bu 55 ta futbolchini hammasi mundialga bormaydi. Buni ham aytib o'tish kerak. Qadrli do'stlar, bu 55 tadan eng kuchli, eng yaxshilari saralanib olinadi. Ya'ni mundialga boradiganlar. Shuning uchun har bitta futbolchi, har bitta o'yinchi o'zini imkoniyatini ochiqroq ko'rsatish kerak, o'zini qobiliyatini. Albatta, mundialga borish Fabio Cannavaro 7 o'lchov 1 kesib, haqiqatan mundialga arziydigan futbolchilarni olib ketadi. Va qadrli do'stlar, kuni kecha FIFA tashkiloti ham albatta yangi xabarni rasman tasdiqladi, ya'niki Jahon chempionati 2026 ga boradigan terma jamoalar tarkibga nechta futbolchini kiritishi mumkin degan savolga rasman javob berildi. Milliy terma jamoalar mundialga boradigan bo'lsa, 26 ta futbolchi bilan Jahon chempionatiga borib, 26 ta futbolchini istalganidan foydalanib Jahon chempionatida o'ynash, ishtirok etish huquqiga ega bo'ldi. Demak, bu degani 55 tadan teng yarmi katta ehtimol bilan albatta Fabio Cannavaro sinovidan o'tadi va eng kuchlilari mundialga olib ketiladi. Xo'sh, terma jamoamiz Gabon bilan qanday o'yin ko'rsatdi? O'yinlar sizga yoqdimi? Bunaqa o'yin bilan mundialda ishtirok eta olamizmi yoki yo'qmi? Albatta, savollar juda ham ko'p. Keling, avvaliga o'yinni ozgina muhokama qilamiz. Oldiniga birinchilardan bo'lib Gabon terma jamoasi Braziliya libosida maydonga chiqdi. Bilmagan odamlar o'yladiki, O'zbekiston milliy terma jamoasi Braziliya bilan o'rtoqlik o'yini o'tkazyapti dedi. Lekin yakunda u Gabon terma jamoasi bo'lib chiqdi va Gabon birinchilardan bo'lib O'zbekiston darvozasiga gol urdi va hamma xavotirda, demak, Gabon terma jamoasi haqiqatan kuchliligini isbotlamoqda dedi. Lekin
tarkibga chaqirilmasdan kelayotgan futbolchilar o'zlarini ko'rsata olishdi. Azizbek G'aniyevni jo'natgan to'pini, uzatgan to'pini futbolchilarimiz raqib darvozasiga yo'llab hisobni ochdi va undan so'ng gollarni hidi keldi va yakunda terma jamoamiz 3-1 hisobida mag'lubiyatga uchratdi Gabonni. Yaxshi ko'z tegmasin, lekin Fabio Cannavaro matbuot anjumanidan keyin qanaqadir ko'ngli to'lmaganini aytdi. To'g'ri, bu unaqa rasmiy o'yin emas, lekin futbolchilarda shunday narsa qilish kerakki, dedi Cannavaro. Ko'proq xato qilgan futbolchilar yaxshi bo'ladi. Biz ko'proq xato qilishimiz kerak. O'sha xatolardan unumli foydalanamiz, dedi. Standartlardan ko'proq foydalanamiz, standartlar bilan ko'proq mashg'ulot o'taymiz, dedi. Endi keyingi navbat, qadrli do'stlar, yurtimiz mezbonlik qilayotgan FIFA Series turnirida Venesuela terma jamoasiga qarshi bahs olib boramiz. Bizdan oldin ular bizning o'yinimiz 18:00 da start olgan bo'lsa, Trinidad Tobago va Venesuela terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv ham bo'lib o'tdi. Unda terma jamoa yirik hisobda Trinidad va Tobago jamoasini mag'lubiyatga uchratdi. Endi 30-mart sanasida O'zbekiston milliy terma jamoasi aynan Venesuela terma jamoasiga qarshi bahs olib boradi. Gabon ham albatta bizga qanaqadir yaxshi mashg'ulot, yaxshi o'yin, lekin mana bu Venesuela terma jamoasiga qarshi o'yin juda ham muhim. Nima uchun deysiz? Chunki xabaringiz bor, mundialda bizni Copa Amerika qit'asida joylashgan Kolumbiya terma jamoasi bizga raqiblik qiladi. Mana shu Venesuela va Kolumbiya terma jamoalari bir-biriga juda ham o'xshash terma jamoalar hisoblanadi. Doim birga bular Copa Amerikada o'ynashsa qanaqadir qaltis hisoblar qayd etiladi. Ba'zida Kolumbiya terma jamoasining g'alabasi, ba'zida Venesuela terma jamoasining g'alabasi, ba'zida durang natijalar. Bu Venesuela terma jamoasini biz go'yoki Kolumbiya misolida o'ynasak bo'ladi. Kolumbiya bilan o'ynayapmiz yoki Kolumbiya bilan mashg'ulot o'tayapmiz degan maqsadda Venesuela terma jamoasi tanlangan. Demak, qadrli do'stlar, 30-mart sanasida jahon chempionati uchun yaxshi tayyorlov va yaxshi o'yin bo'ladi. Albatta, raqib bilan tanishish. Xo'sh, Venesuela terma jamoasini bizning vakillarimiz O'zbekiston terma jamoasi mag'lubiyatga uchrata oladimi? To'g'ri, Venesuela terma jamoasi ham anoyi raqiblardan emas, lekin O'zbekiston terma jamoasi ham, Venesuela terma jamoasi ham mana shu musobaqada yuqoriroqqa oldiga maqsad qilgan. Ko'ramiz voqealar rivojini 30-mart sanasida. Umid qilamiz terma jamoamiz bu Venesuela terma jamoasini ham mag'lubiyatga uchratadi. Xo'sh, qanday hisob qayd etiladi? Albatta, fikrlaringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Umid qilamiz Cannavaro yaxshi taktika bilan futbolchilarni maydonga soladi. Va qadrli do'stlar, Gabonga qarshi o'yinda Abduqodir Husanov maydonga tushmadi. Juda ko'pchilik savol berdi, nimaga Abduqodir tushmadi? Yo uni formasida joyida emasmi yoki Cannavaro uni zaxiraga olib qo'ydimi deb. Zaxiraga olmadi-ku. Kafa Kup musobaqasida Eron bilan bo'lgan o'yinda Abduqodir Husanov qizil kartochka olgani uchun FIFA reglamentiga ko'ra Abduqodir Husanov bitta o'yin o'tkazib yuborish kerak edi. Chunki bu o'yin, qadrli do'stlar, FIFA reytingiga albatta ta'sir qiladi. Biz kuni kecha g'alaba qozonib, FIFA reytingida ham yuqoriroqqa ko'tarilib oldik. Shuning uchun Abduqodir Husanov Gabonga qarshi maydonga chiqmadi. Endi katta ehtimol bilan albatta Venesuela terma jamoasiga qarshi Abduqodir Husanov maydonga chiqadi. Qizil kartochkasini muddati yakunlandi. FIFA reytingida, qadrli do'stlar, 2 pog'ona ko'tarildik. 3.29 ball to'pladi O'zbekiston terma jamoasi va 50-o'ringa joylandi. Bizdan oldingi Venesuela terma jamoasi 30-mart sanasida o'ynaydigan raqibimiz esa 49-o'rinda. Agar biz Venesuela terma jamoasini mag'lubiyatga uchratsak, FIFA reytingida ham yuqoriroqqa chiqib olamiz. FIFA reytingi unaqa muhim emasmi deyishingiz, muhim emas deyishingiz mumkin. Albatta muhim. Qadrli do'stlar, eslatib o'tamiz, jahon chempionatiga garchi qur'a tashlanib raqiblar bilgan bo'lsa, keyingi mundiallarda albatta asqotib qolishi mumkin bo'ladi. Bu O'zbekiston terma jamoasi haqida bizning fikrlarimiz. Albatta siz ham fikrlaringizni yozib qoldiring. Terma jamoaga kimlar kerak emas, yangi nomlar. Albatta Jahongir O'rozov yangi sensatsiya ko'rsatdi, ko'pchilik u juda yaxshi o'yin ko'rsatdi. Jahongir O'rozov bu asosiy terma jamoaga nomzod ekan deyapti. Lekin qadrli do'stlar,
Bir inson haqida hali xulosa chiqarishga vaqtli. Oldimizda yana o'yinlar bor. Mana shu o'yinlardan so'ng Fabio Cannavaro va boshqa futbol muxlislari yaxshi qaror chiqarishadi degan umiddamiz. Biz barcha futbolchilarni, shaxsan men ularga yaxshi formasi bilan terma jamoamizga yordam berib, o'zini yaxshi qobiliyatlarini ko'rsatishini xohlab qolaman. Xo'sh, qadrli do'stlar, o'zbek futbolida qanaqa yangiliklar? Xabaringiz bor. Jizzax klubi Sug'diyona Ivan Boshkovichga iste'fo berdi va katta ehtimol bilan oldingi murabbiy Ulug'bek Baqoyev Sug'diyona jamoasini boshqarishi mumkin deyilmoqda. Hozirda Sug'diyona klubi murabbiy bilan muzokaralar olib bormoqda. O'zbekiston Super Ligasida ham ajoyib o'yinlar davom etmoqda. Peshqadamlikni Farg'onaning Neftchi va Buxoroning Buxoro jamoalari egallab turibdi. Osiyoda nima gaplar, transferlar oynasida nima gaplar? Xabaringiz bor, Erondagi keskin vaziyat tufayli o'zbekistonlik futbolchilar O'zbekiston chempionatiga kelishmoqda. Igor Sergeyev, Oston O'runov va yana boshqa futbolchilar. Oston O'runov katta ehtimol bilan albatta Andijonga boradi, Samvel Babayanning oldiga. Bu haqida o'tgan safar ham gapirdik va yana bir muhim jihati, Oston O'runov Rossiya chempionatiga ham yo'l olishi mumkin. Unga Maxachkalaning Dinamo klubi qiziqish bildirmoqda. Faqat bu transferlar oynasi ochilganda, yozda ochiladi. O'shanda katta ehtimol bilan Oston O'runov Rossiya chempionatiga ko'chib o'tishi mumkin. Buni vaqt ko'rsatadi. Xo'sh, Osiyodagi xabarlarga to'xtaladigan bo'lsak, qadrli do'stlar, Osiyoda ham ajoyib xabarlar. Osiyo futbol konfederatsiyasi barcha osiyoliklardan, Osiyo futbol federatsiyalaridan uzr so'radi, chunki 2026-yil 11-aprel sanasida Osiyo Kubogi 2027 ga qur'a tashlashi belgilab qo'yilgan edi, lekin Saudiya Arabistonidagi notinchlik vaziyat, xavfli vaziyatlarni inobatga olib, Osiyo futbol konfederatsiyasi qur'a san'asini noma'lum muddatga qoldirganini rasman e'lon qildi va Saudiya Arabistoni hukumatiga tayyorgarliklar uchun o'z minnatdorchiligini bildirdi. Mana bu nizolar albatta hammasi yakuniga yetib, tinchlik bo'lgandan keyin rasman Osiyo futbol konfederatsiyasi bitta sanani belgilaydi va Osiyo Kubogi 2027 qur'asini tashlaydi va barcha jamoalar raqiblarini bilib oladi. Xabaringiz bor, Osiyo Kubogi 2027 da O'zbekiston terma jamoasi ham eng kuchli, eng faol terma jamoalar qatorida ishtirok etadi. Eng asosiysi, hozir bizga Osiyo Kubogi emas, avval Jahon chempionati 2026, mundialdan keyin nasib etsa albatta mundialda yaxshi natija qayd etganimizdan so'ng biz Osiyo Kubogi haqida batafsilroq ko'ngilni bir joyga qo'yib, Jahon chempionatida xato qilmaylik, agar xato qilsak shu xatolar ustida ishlab Osiyo Kubogi 2027 ga kuchliroq tayyorgarlik ko'ramiz va yana qo'shimcha qilmoqchiman, Osiyo Kuboglari endi toq yillarda emas, katta ehtimol bilan juft yillarda o'tkazilishi ham mumkin. 2027-yilga Osiyo Kubogi katta ehtimol bilan 2028-yilda o'tkazilishi mumkin. Bunga albatta Saudiya Arabistoni mamlakati mezbonlik qilishi belgilab qo'yilgan. Barchasiga vaqt oliy hakam voqealar rivojini biz bilan Zafar Imromiy bilan kuzatib borsangiz, imkon darajasida xabarlarni e'tiboringizga havola etamiz. Va qadrli do'stlar, mavzuni Eronga qaratmoqchiman. Eron nafaqat urush sahnasida va sportda ham, aynan futbolda ham trendda qolmayapti, ortda qolmayapti. Xabaringiz bor, Birlashgan Arab Amirligining eng buyuk kishilari bilan birga suratga tushib, aybdor bo'lib qolgan Eron milliy terma jamoa a'zosi Sardor Azmun avval Eron milliy terma jamoasidan chetlatilgan edi va endi uni mol mulki, uy joyi, hamma narsasi Eron hukumati tomonidan Eron qonunlariga ko'ra musodara qilinmoqda va Sardor Azmunning ahvoli biroz qiyin bo'lib qolmoqda, chunki dushmanni qo'llab-quvvatlash deb Birlashgan Arab Amirligi vakillari bilan qo'l berib so'rashib, o'sha suratni o'zini ijtimoiy tarmoqqa joylab, men dunyoning eng aqlli kishilari bilan birga suratga tushdim deb joylab qo'ygani uchun boshi baloga qoldi va butun umr esdan chiqmaydigan bir g'alati hodisa ro'y berdi Azmun uchun. Eng asosiysi, mayli mol mulkidan ayrilishi yoki sportdan ketishi mumkin, lekin tani joni sog' bo'lishini tilab qolamiz. Shuning uchun agar suratga tushsangiz, kim bilan suratga tushyapsiz, qanaqa inson, kim u, o'shanga qarab u bilan birga suratga tushing yoki ijtimoiy tarmoqlarga joylang. Aks holda qanaqadir noto'g'ri ishlar qilib qo'yishingiz mumkin bo'ladi.
Xo'sh, qadrli do'stlar, voqealar rivojini Zafarov Imronbek bilan kuzatishda davom eting. Osiyo va dunyodagi ajoyib xabarlar hozircha eng muhimlari shulardan iborat va yana juda muhim xabarlarni Telegram, Instagram kanallarimizga obuna bo'ling. Instagramda albatta Futbol Osiyo deb yozsangiz chiqadi. Biz Telegram va Instagram kanallarimiz linklarini opisiyaga va izohlar bo'limiga qo'yib qo'yaman. Bemalol o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Instagramda ham ajoyib xabarlarni joylab boraman. Qisqa roliklar, qisqa futbol xabarlari. Shunchaki o'ting. Agar o'zingiz Instagramni tushunmasangiz, o'g'lingizga yoki qizingizga yoki bir jiyaningizga aytsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, o'shani Instagramdan ham kuzatishingiz mumkin, agar sizni yoningizda bo'lsa. Qadrli do'stlar, hozircha Zafarov Imronbek sizlarga eng yaxshilarini tiladim. Umid qilaman, oz bo'lsa ham kerakli ma'lumotlarni bera oldim. Kanalimizga obuna bo'ling, voqealar rivojini biz bilan kuzatishda davom eting. Biz yana gaplashamiz. Demak, 30-mart sanasida O'zbekiston va Venesuela terma jamoalari o'rtasidagi o'yinni tomosha qilamiz. Voqealar rivojini biz bilan kuzatishda davom eting. Va qadrli do'stlar, darvoqe aytmoqchimanki, qo'shni Qirg'iziston milliy terma jamoasi ham Turkiyada Afrika vakili Madagaskar terma jamoasiga qarshi o'rtoqlik o'yin o'tkazdi va unda afsuski qo'shnilarimiz yirik hisobda 5-2 hisobida Madagaskar terma jamoasiga imkoniyatni boy berishdi. Qo'shnilarimizga ham barcha qo'shnilarimiz Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston va Turkmanistonlik qordosh qo'shnilarimizga va qo'shni terma jamoalarimizga ham omad tilaymiz. Xalqaro maydonlarda ular ham ko'proq ishtirok etishlarini tarafdorimiz. Eng qiziqarli va muhim xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Biz yana gaplashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Keyingi efirlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.